Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, tanjonlaring sog' bo'lsin. Borlarga shukr. Ko'rlayam, qo'llayam, atsingiz bilan qilayam. Ey, juda ko'p odam bugun shogirdlarimni yig'ayapman. Hozir alohida video ham bo'ladi. Boshda hammasi haqida mana birinchisi Abdurahim 56 telefonlar shogirdimiz, onlayn kursimizda o'qib chiqqan. Xudo xolasa blogerlikni boshlagan mana AdSense ko'ryapsizlar, mana AdSense mana. Buni AdSense deyiladi. Ko'p odam AdSense O'zbekistonga xat kelmaydi, O'zbekiston obo'lmaydi deb juda ko'p aytgan, juda ko'p aytsam mana aytaman. Mana AdSense belgisi, ha? Mana adres O'zbekistonni ko'ryapsizlar, mana O'zbekiston deb yozgan. Takshda O'zbekistonga adres AdSense keladi. Xudo xolasa mana Abdurahim dollarda oylik olishni boshlaydi. Yana dollarda oladigan shogirdlarimiz bor. Brazil Pay kanali haqida. Kanalimiz Abdurahim 56 telefon narxlari kerak bo'lsa kirib, ko'rsatib berib, pastasi bo'lsalar so'rab qolamiz. Ustozga avvalo kattakon rahmat. Mana shu ta'limlarni olib shu darajaga. Kursdan qanaqa foydali zo'r insight oldingiz? Kurs juda ham, men kursga kirishdan oldin boshlagan edim qiziqib. Kursga kirgandan keyin g'oyalarim chehrasi o'zgarib ketdi 360 gradusga. Hozir xudoga shukr yaxshi natijaga erishdim siz sabab. Rahmat. Mana qolganlari ham shetdi hozir. Hammasidan bitta-bitta intro olaman. Rustam Qosimov shetdi mana. Sizniki? Asilbek Shermatov. Asilbek Shermatov. U Asilbek Farhod O'z kanali. Bu nariyada Zoir Sherboy video qilyapti. Assalomu alaykum. Voy Doniyor, mana Doniyor. Bozor olam. Bozor, yoposlar ikkala adashtirib. Hayot deb bilek o'ralashtirib. Osiyon ketdi davomini. Mana shogirdlardan bittasi Asilbek onlayn kursimizga qo'shilib To'g'risini ayting, necha pulni qana foyda oldingiz? YouTube'da kanal açıp 3 gündən keyin 150 dollar foyda qildim. Necha pul to'lov qildingiz kursga? Kursga 3000 rubl to'lov qilganman. 3000 rubl to'lov qilgan, 3 kunda 150 dollar pul topgan. Shuncha ilojisi bor. Ha, bundan tashqari Asilbek o'z faoliyati bor. Kim Rossiyada chetda yurganlarda shunaqa xizmat yo'lini qo'ygan biznesmen, biznes suri, ya'ni sizni yangi yilga ota-onangizni, aka-ukalaringizni bironta sovg'a olib borib, gulpadarga qilish kerak bo'lsa, tug'ilgan kuniga sovg'a qilish kerak bo'lsa, mana shu bola o'sha muammolarni hal qilib beradi. Hozirgi kunda faqat vodiy bo'yicha ishlayapti. Endi pulni yaxshiroq bersalar, Buxoroga ham borib kelaveradi. Ko'ramiz. O'zbekistondan tashqari davlatlardan ham chiqadi. Soqqasini bersa bo'ldi-da. Ha, misol uchun bu sizni bilaman, siz kimdir Rossiyada, o'zimning holat bo'lgan, kimdir Rossiyada, kimdir Koreyada. Onasini tabriklagisi keladi, ayolini, do'stini, opasini, singlisini tug'ilgan kuni bilan tabriklagisi keladi. Mana Asilbekga chiqsalar, Asilbek nomerini kommentariyaga qatirib beraman, pisaning yozib beraman. Nomer bormish bular? Nomer bor. Bitta pastdagi nomerini yozib beraman, mana shu nomerga chiqsalar, borib o'sha muammolarni hal qilib beradi. Xudo xolasi bu aldaydigan bola emas. Ishoninglar, bu sizlarga hali beradigan necha pul pulingiz uchun ish tashlab yubormaydi. Bu uje klientskiy bazasi bor, uje juda ko'p odamga xizmat ko'rsatyapti. Hozirgi kunda ham uje o'zimizni blogerlarga ham xizmat ko'rsatib daromad qilyapti. Aytyapman-ku, kanal ochib biz, bizada biznes blogerlik kursi. Xohlasiz bloger bo'ling. Xohlasiz mana bolaga o'xshab biznesmen bo'ling. Siz bilan ikki og'zim gaplashgan odam uje YouTube'da emas, faqat biznesni ham ko'radigan bo'lib ketarkan, ustoz. Ko'rlayman. Agarda sizni farzandlaringiz, ayolingiz, onangiz nimadir sovg'a bilan, yangi yil bilan agarda mabodo yangi yil bilan ularga sovg'a bermoqchi bo'lsangiz, o'zingiz chet elda bo'lsangiz, biz siz uchun tabriklab, xudo xolasa chiroyli qilib, bayram bilan ko'nglingizni ko'taramiz degan umiddamiz. Bizni Asilbek Shermatov kanaliga o'tinglar, Telegramimizga yozinglar. Sizlarga yordam beramiz degan umiddamiz. Ustoz oldida biroz hayajon bo'lyapti. Nomerni yozib beraman. Mana shu tepaga, mana shu ekranga chiqarib ko'ring. Mana shu ekranga chiqarib beramiz nomerni. Bemalol telefon qilib aytsalaringiz, chiroyli qilib o'sha onangizni jannatim onam degan gulni ham olib, olib sizni nomingizdan tabriklab, onangizni vey, bir pul topib, nima qilasan? Upakovga qilib olib ketasanmi? U o'lib ketsalar 2 metr latmaga bo'zgi upakovka o'ldirib olishadi. Undan ko'ra ayt kechagi gap. Onani ko'nglini olinglar. Yangi yil kuni qorbobo hamda qorqiz kiyimida borib, oila a'zolaringizni tabriklab, ko'nglarini ko'tarib kelamiz. Vey, ko'ngilni ko'taring, pul o'zi ko'payaveradi. Ketdik, davom etyapmiz. Ana nariga Rustam mashina olib boyib ketgandaki bu yangi assistentim, yangi yordamchim. Gapir o'zingning kanalingni. Kanalim Mahmudjon Ro'zjonov, Cho'pinchoq qushlar, kanalga o'tinglar, obuna bo'linglar, o'zlaringa kerakli bo'lgan ma'lumotlar olasizlar. Hozir yosh jiyanim bu, o'zimni shogirdim, jiyanim kanal ochgan. Asosan qushlarni qanday qilib qush olib sotish, qafas, qafaslarni chiqaryotdingmi? Qafas ham bor. Ha, qafaslar chiqarib, O'zbekiston bo'yicha ham 7-9 dastakalni sotishyapti. Bo'lajak biznesmenlardan xudo xolasa. Turish knopka Zoir Sherboyev kanalimga
mana zori shirbox bo'lgan shu yerda. Ko'rsalaring, hozir nechinchi yilda ulanish? 118 ming. 118 ming obunachi. Mana birinchi shogirdlarimdan onlayn kursimiz offlayn boshlangan zori sherboy bo'ladi. Hozir ham kursimizni o'qiyapti birga biz bilan. Taassurotlaringiz? Asrorlar juda ham katta. Shu 2 yil bo'ldi-da endi hozir ko'rishganimizga 2 yil ozgina o'tib qoldi. Juda ham ko'p narsa o'zgardi. O'zim ishimda ham mana YouTube'ni boshlaganimdan keyin juda katta o'zgarish bor. Endi YouTube bo'yicha emas, barcha soha bo'yicha, ya'ni biznes bo'yicha ham o'zim yurish-turishim, kurug o'zgarishi, bular hammasi kengaydi-da, faqat yaxshilab ketdi. Daromad ham asosiy daromadan. Men ularni dollarda olib beraman, dollarda olib beraman, to'g'risi. Xudo xolasa faqat bunga yetdi biz, tashqi biznesdan hayot biznesiga ancha narsalar o'zgargan. Zori Sherboyev kanalini bilmaganlar, Zori Sherboyev yozinglar, ko'rdim, mana shu chiqadi, mana shu bo'lib. Kanalni bonuslarga chiroyli informatsiyalar, kerakli foydali videolar bor. Sizga alohida rahmat. Chunki umuman YouTube bitta YouTube ko'z emasdi. Obek ham kurslarini keyin qolgan kurslar degan o'qiyapti, misol. Keyin mana kurslar davom etyapti. Biznes bo'yicha ham, YouTube bo'yicha ham umuman o'zgarish zo'r ketyapti. O'zim sezyapman. Ayniqsa oxirgi oylar davomida o'zim ustimda qattiq ishlayapman. To'g'risi ancha muncha narsani eshitar ekanman-ku, lekin e'tibor qoldirib ketar ekan. Siz o'sha real misollarni keltirib berganingizdan keyin yana ham o'zgardi. Men hozir 2 yil davomida ham o'zim o'sish ketyapti YouTube'da. Endi ko'pchilik aytishadi, YouTube'da pul topsa bo'ladi. Hozirgacha ishonmagan insonlar bor. Yo'q, blogerlar bitta narsa, YouTube blogerlar bitta narsani sarflash mumkin. O'zbekistonda turib, Amerikadan dollarga oylik oladigan insonlar. Sog' bo'lasiz. Keslo o'yini qanaqa o'yin, nima foydasi bor buni, nima uchun o'ynash kerak? Menda hozir shunday, bundan tashqari yana 4 xilmi, 3 xil keslo o'yinim bor. Biz hattoki Toshkentga o'qishga poyezdi ketishda ham keslo o'ynab ketamiz. 5 soat davomida keslo o'ynaymiz. Bu narsa fikrlashni o'zgartiradi. Bu narsa sizni qanday qilib pulingizni qanday sarf qilishni o'rgatadi. Aktiv bilan passivdan farqini tushuntirib beradi. Jamoaviy ya'ni komanda bilan birga ishlashni, daromad qilishni yo'lini o'rgatib beradi. Komandani o'rgan. Men umuman ko'pchilik odamlar birga sherikchilik ish qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi o'rinda bironta odam bilan sherikchilik ish qilmoqchi bo'lsam, men odam bilan kelib keshlo o'yini o'ynab ko'raman. Keshlodagi odamni ko'raman. Bir daromadi 20 ming 30 ming dollarga chiqqanda odam qanaqa bo'lishini ko'raman. O'shunga qarab turib keyin xulosa chiqaraman. Chunki odamni daromadi oshgandan keyin xatriyati ham o'zgarib ketadi. Hali kibr degan narsa bilasizmi? Pul ko'payib ketganda kibrlashib ketasiz, mana shu o'sha kibr ham mana shu o'yinni ko'rsatadi. Kibrlashadigan odam juda shu o'yin ko'rsatib beradi. Kim kibrlashadi, kim kibrlashmaydi. Bo'ldi, ular aktiv bo'ldi. 4 soat davomida ketishdi. Hurmatli boshlovchi, men buni sheriklarim bilan mana shogirdlarim ham hammasi birga bo'lib, birlashib keshlo o'yini o'ynashyapti. Hozir to'plandi mana ukam, ukam Islom Qosimov, Azizbek, Andreyning shogirdlaridan bittasi. Ya'ni bu moliyaviy erkinlik o'yin, pulni boshqarishni o'rgatadi, pulni qanday sarf qilishni o'rgatadi, aktiv bilan passivni o'rgatadi. Qanday qilib pulni siz uchun ishlatish kerak bo'ladi. Bo'ladi, o'yin sarf bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Bemalol oling. 2000 dollar pulga turasiz endi. 2 oyda o'zvorasiz. 2 yarim oyda. Bemalol o'zvorasiz 2 yarim. Ravshanbekimiz bor. Aktiv informatsiya qo'shib qo'yasiz. 15 necha oy olyapsiz bunday yaqinlashmadi? 4 oy. 4 oy. Bas bitta aylana kuruyib beradi. Bitta aylana. O'sha bitta aylanasi 1 yilga hisoblanadi. Shuni hisobga olsangiz. 1 yil bo'lami? 1 yilga olinadi. Bankda jamg'arma mana. Yaxshi narsa bo'ldi. 1000 dollar. 1000 dollar. 1000 dollar. 4. Aktiv daromad zo'r, aktiv daromad. Qog'ozga, uni bo'chirib, sarq qog'oz kerak emas endi. Moliya qo'yishadi. O'shanda siz tushuntirib beringiz. Ko'zini qo'shing endi. Aslaga minutcha qarab keting. Men qo'yib oldim, tugadi. 450 qo'shasiz, mana shu 450. 450 yozib bering. Qarang, mana o'zingiz oyligingiz 50 dollar ekan. 50 dollar. Siz mana biznes ochdingiz. Biznesingiz uyingizda, oilada farzand ta'minlashga xona ochdingiz. 1000 dollar bankga berdingizmi? Berasiz. Bankga 1000 dollar berasiz, 400 dollarni ularga ko'rsating. 400 dollarni aktiv daromadga. Demak,
Sizga uje ikkita biznes bo'lyapti, 450 dollar daromad bo'lyapti har oyda. Ya'ni bankga kelganda 450 dollar olasiz. Endi mana shunaqa biznesdan ko'proq ochishga harakat qiling. Iloji bo'lsa o'zingizga ochmasdan sheriklar bilan ochish, chunki siz adroq fizik odamlar puli ko'paysa, siz ham plus ko'payadi. Avuz bir iki rounddan keyin tezlashib ketasizlar. Uchta narsa sizni kelajagingizni kim bo'lishingizni belgilab beradi. Birinchisi, bu siz nima o'qiyapsiz, nima ko'ryapsiz, qanaqa informatsiya, qanaqa videolar ko'ryapsiz, qanaqa kinolar ko'ryapsiz, Instagramda nima ko'ryapsiz, TikTokda nimada, YouTubeda. Ikkinchisi, sizni ustozingiz kim? Sizni ustozingiz kim bo'lsa, siz ham shunday odam bo'lasiz. Uchinchisi, sizni atrofingizda do'stlaringiz kim? Sizni haligi bitta gap bor, sizni do'stlaringiz kimligini menga aytmang, men sizni kimligingizni aytib beraman degan. Xuddi shunday gap. Sizlar ham o'zlaringizni kengaytiringlar. Birinchisi mana shu videoni mana shu joygacha ko'ryapsizmi? Demak, siz bizni blogerlik, mana biznes kursimi, biznes onlayn translyatsiyasini ham ko'ryapsiz. Demak, siz kelajakda kim bo'lasiz? Siz ham xohlasiz, xohlamasiz, hech bo'lmasa oyiga 20 ming dollar topadigan odam bo'lasiz, inshaalloh, xudo xohlasa. Faqat shu yaxshi niyatda harakat qilishni boshlasangiz. Ikkinchisi ustoz topinglar. Bu mana shu ko'rgan videolarim hammasi shogirdlarim. Bular men bilan xohlasa xohlamasa, men qatti bo'lmasa, bular ham men bilan, to'g'risi. Men olgan bilimni qisman baribir bular bilan bo'lishaman, bularni ko'taraman. Chunki bularda natijasini ko'tarish menga vigit, to'g'risi. Xuddi shunday, mana natijamni ko'tarish uchun mana ustozlarim, Saidmurod Davlat, boshqa ustozlar mana natijamni ko'tarish uchun harakat qilishadi. Menga bilim berishadi, to'g'risi. Menga maksimal darajada yordam berishga harakat qilishadi. I uchinchisi okruženiyani, ya'ni atrofingizdagi ustozlarni menga biznes coaching, biznes treninglar ko'rish so'rashadi. Çünkü ko'p odam aytadi, Oybek aka, kattaroq investitsiya kerak, 20 ming dollar, 30 ming dollar investitsiya kerak. Qatta olsam bo'ladi, investorda qatta tutmayman. Investorlar qancha kurs qimmat bo'lsa, shuncha investorlarga narx shunaqa bo'ladi. To'g'risi. Bizani onlayn kursimizga qo'shiling. Mana shu joygacha siz videoni ko'rib olgan bo'lsangiz, malajetsiz, siz chempionsiz. Siz inshaalloh, xudo xolasa bizani komandada bo'lasiz. Xolasiz, baribir bizning kursimizda o'qimaysiz, bizning komandamizdasiz. Lekin yana ham komandamizga yaqinroq bo'lmoqchi bo'lsangiz, 31 dekabrgacha Instagram Pro kursini boshlayapmiz. Instagram Pro kursi plus undan keyin Telegram Pro kursi boshlanadi, ya'ni Telegramda. Va yangi kursimiz TikTok kursi ochiladi. Buni yana alohida deb reklama qilmayman. TikTok Pro kursini qilyapmiz. Instagram Pro kursiga qo'shilmoqchi bo'lsangiz yoki YouTube biznes blogerga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, mana bu nomerga murojaat qiling, Abdufor. Aloqaga chiqsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo'si bor sizga. Hamma uni chiroyli qilib tushuntirib beradi. Yoki bu nomer zaif bo'lsa, men ikkinchi nomerga murojaat qilinglar. Ikkinchi nomer endi yurgizyapmiz, onlayn nomerimiz. Bunda Telegram, WhatsApp hech narsa yo'q, lekin telefon orqali qidirib turib, bo'sh sotuvchilarimizga aloqaga chiqib, bo'sh sotuvchilarimiz orqali siz ham bizning komandamizga qo'shilsangiz bo'laveradi. Siz bilan men Oybek Qosimov va Adolfo. Endi mana shuncha oldin shu paytgacha ko'rishdik bo'ladi. Chegimi payman beringlar yangi yilgacha bo'lsa. Bolalar, hech kim qancha? Hech foiz. Va bolalar, ishqilib ko'rgan bolalarga Abdufarga Oybek haligi videoda ko'rdim desalaring, promokod mana shu so'z bo'ladi. Abdufar haligi videoda ko'rdim desalaring, sizlarga 20% chegirmasini beradi. Sog' bo'linglar. Bizani komandadagi chempion orasida bo'lishga harakat qiling. Zo'rsizlar. Realni siz chempionsiz, chunki mana shu yergacha ko'rdingiz-da.